turmush kuratganingizni birinchi bo'lib kim bilgan? Hamkasblardan. Hamkasblardan. Deyarli hech kimga aytmaganmiz. Shuni necha yil aytmagan deylar, shuni ham aytinglar. 10 yil. 10 yil? Munosabatlar 10 yilmidi? 10 yil. Kollejda boshlangan. Bizda syomkada yokida bir qo'shiq aytishda bo'lmagan bizga. Biza hali tanilmagan edi. 10 yil berkitilgan. Lekin sal baribir orasida bitta sezib yuradigani bo'ladi. Kimdir? Yo'q, bizda komandamizda hamma bilgan. Taklifnoma birinchi bo'lib kimga berilgan? Taniqlilar. San'atkor qiz o'rtoqlarimizga, yigit o'rtoqlarimizga taklifnoma berganmiz bir kunda va hech kimga aytmaslikni iltimos qilganmiz. Lekin ikkala uyingizda ham unda yaxshi sir saqlayotgansiz.